Videom o'chib qoldi. Nimagadir mashinam ham gaz tugagan. Блять, endi kim chaqiraman? Ustalar, man bu harbiy bo'lib ishlayman. Dron kaskamni almashtirib olayimkina, bitta, mayli endi. Almashtirmaganim ma'qul. Unda man o'qlarimni qaranglar. 96 ta o'q olsam, do'stlar. Videoga like bosing, kommentariyga obuna. Voy, блядь. Kelishma, блядь, hadi. Ya. Creeper. Oy. Man kelyapti. Ana. Ana. Oy oy. Arkada skelet, do'stlar, man. Man yaxshi. Yaxshi. Skelet. Так, уже bo'ldi, otmasligi ham kerak. O'zi bular nimada? Mani o'zimning uyimga kelsak, mashinalarim ham ko'p. Bundan ko'p qilaman, mana bu yo'llarga qo'yib qo'ygan, qaranglar. Yo'lga qo'yib qo'ydingmi? Ha. E, блять, mana nima qilaman endi men? Qanday? Kaliti ham menda emas. Qanday ochaman, o'rtoq, bilmaysanmi? Bilaman. Qanday? Faqat yurib bo'lmaydi. Ey, ko't ekansan, urib o'ldirib tashlaman. Yo'qotaman. Ey, ko't ekansan sen. Ana o'ldi. Tagalanochka deydi shular. Taganalochka. Do'stim, man bilasiz, do'stim, man sal nimaroq, men mo'rzaga chiqolmayapman, блядь. Lekinchi, aytayim bir gap. Taganalochka. Yo'q, uyni sotyapman olasini. Nech pulga? Ha, Faqat men qimmat pulga olmanda. 10 ming dollarga. 10 ming dollar yaxshi. Bu degani 20 ta dollar beravering. AQSh emasmi shu qilib? Yo'q. Yaxshi, hozir Uyda. Ko'rmading. Yo'q, xullaschi, tashlab ketaveringmi? Ko'rinmas bo'lib qoldim. Yo'q. Ha, bo'pti. Ga блять, qo'yib qo'ydim. Men yashin olganman-da. Uni ko'rsatmayapti. Manga Uyalyapman bomba. ko'rsatishga. O'shaning uchun tashlab ketavering bitta joyga. Lekin men bomba olishim kerak mana bu. Tashlab pistolet. keting. Ha, bo'pti. Tashlab ketaman. Unda menga kichkina, menga shu hozircha menga nima kerak bo'ladi-da. Hozir man bu kerak emas. Da, shu kerak menga. Menga shu patron kerak. Da, bu o'qim- Mana u nima qiladi? Mashina olmoqchimisiz mana uni? Bu patron, patron bu qo'y. Qani patron do'st? Ha, mana shuni. O'zi bitta yetadi, to'g'rimi bo'ldi? Mana uni o'qiman, qarang. Qaysini o'qi? Uncha уже man уже man ham ketishim bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, sen uyingga borib, yo'q, uying sal qimmatroqda, lekin men o'zimning ham uyim yaxshi. Bo'pti, 10 ta. Yo'q. 19 ta. Yo'q. Qimmat, hamma yo'q ham qimmat. 5 ta. Qimmat deyapman. Bitta dollar. Ikkita dollar. Uchta. Bitta. 10 ta bo'pti. Tashlab ketavering. Sandiqlaring bormi? Mening bor, rost. Mana shu buzib ketaman. Yo'q. Ha. Uyga tashlab ketavering pulni. Nima hazili? Ha? Hazil mana shu Manmi? Man shu uyimdaman, tirikman. Cho'tam, cho'tam. Ikkinchi. Да mening, блядь, shu uyimni ola ocholmayapman-da, блядь, topolmayapman. Menga apa aynaydan oshaman. O'tiryapman mana. Uyim. Degan joy. Men cho'milyapman o'sha yerda, o'sha yerda cho'milyapman. Да, men vertolyotimda ketaman. Vertolyotimni kalitini ko'rmadingmi? Yo'qotib qo'ydim shekilli. Ha, bu nima u kalit emas u. Men ham patronga o'xshayman. Patron, patron. Player degani mobil. Kalitimni topolmayapman. Bunday uchadi. Bunday uchadi-ku. Berib turing-da. Do'stlar. Nega uchmayapmi? Bilaman. Qaydan ko'rib turibsan? Bitta qabristonmi? Qo'rqinchli, do'stlar. Ha, ochmang aytdi. Sen bo'lsang, ha? Men qabristondaman. Ya o'lganmisan, братишка? Ruhing gapiryaptimi? Yo'q. Да. Qabristonni ichida gapiryapman. A, man qaysi mashinada ketyapman? Og'zimga chimchak chiqib ketdi. Ach. Mana bu mashinasi. Ya'ni bu yuk qishloqiniki. Shunaqa maniki. Manki, manki. Ha, haydab ketdi menikini. Seniki emas, bu o'zimniki. Ketdimish. Do'stlar, ketishdi. Burildik. Mashina qo'yadigan joyini bor ekan, do'stlar. Qo'yadigan. Qishloqqa gapirma, seni uyingda aytganim yo'q. Ha, meni aytma. Да, o'sha деревень ham bor. Haydab ketaver. Ko'zing oqib. Avval uylarni tekshirib chiqay. Bomba bomba qo'ymadimmikin deb. Uydan bir qo'rqib ketyapman. Mana mashinangga nechta dollar deding? 10 ta dollar. Mana 40 10 ta dollarmi? O'zingdan 10 ta dollar. 44 ta tashlab ketyapman. Anosi, ano meni mashinammi, senikimi? Mani mashinam bu, mani mashinam. Mani mashinam. Mani mashinam. Mani bol nimalar. Mana u ham sotiladi. Olsangiz olavering oq. Qishlog'iniki? Yo'q, u meniki. Bilmadingiz? Bittada deyapti. Meniki-yu. O'qim tugab qoldi. O'shaning uchun tezda bosish kerak. Sen barakat bor ekansan, tejamayotganda o'shaning uchun. Ko't qilsin. Bo'pti, endi unaqa qilaverma, hali 16 ta o'qim bor. Bo'lmay o'lsin, tugadi shu ham. Man dronni shu yerga qo'yib ketay. Bu dronimni plansheti qani? Planshetimi? Ha? Planshetini bilmasam, lekin planshetini bilmayman ekan. Men ham bilmayman planshetini. Ko'chib ketyapman. Qaytga? Boshqa joylarga mashinalarimiz yerda qoladi. Bu uyni sotyapman dollar, dollar. Nechta?